Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بقرة سورة 236 آيات أستعيذ بالله لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره Meta'an bil ma'rufi haqqan alal muhsinin. Ayollarını ularga tegishlarizdan oldin yoki ularga bir bo'limni, ya'ni mahrdagi bo'limni ajratib bo'lishlarizdan oldin agar taloq qilsalaringiz, sizlarga hech qanday gunoh yo'q. İmkaniyat ve matti'uhunna bu ayollarga mata veriler, tamti'a, faydalantiriler. İmkaniyatı kim bo'lgan kishining zimmasida o'zining kudreti, taqatidir. Ve alal muqtiri ve imkaniyatı az bo'lgan kishining zimmasida ham o'zining taqatidir, iqtidodir, iqtidor imkaniyatidir. Mata'an bil ma'rufi ma'ruf bilan shariatda tanilgan narsa bilan mato berishlikda foydalantirishlikda haqqonalar muhsinin muhsinlar ehson qiluvchilar yaxshilik qiluvchilarning zimmasida haq bo'lib. Suyuti aytibdilarki la junaha alaykum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna. Ayollarga tegishlaringizdan oldin ularni taloq qilsalaringiz sizlarga hech qanday gunoh yo'q. Va fi qiratin tumassuhunna tafa'ul bobida kelyapti. Ay tujami'uhunna, ya'ni ma'nosi jimo qilishdan oldin, ayollarni jimo qilishlikdan oldin, ularga qo'shilishdan oldin taloq qilsa zarari yo'q, deyapti. Va ma mastariyatun zarfiyatun. Bu yerda ma, ya'ni ma lam tamassu degandagi ma zarfiyat va mastariyat ma'sidir. Mastariyat bo'lganligi uchun ma'lam tamasuhunnani tegishlaringizdan deb mastar qilyapmiz. Zarfiyat bo'lganligi uchun modomiki yoki tegishlaringizdan tegmagan vaqtlaringizda deb vaqt ma'nosini bildiradi. Ayla tabata alaykum fit taloqi, ya'ni taloq qilishlikda sizlarga hech qanday bir gunoh yo'q. Shariat tarafidan hech qanday bir malomat qilishlik yo'q. Zamana adamil masisi wal fardi bi ismin. Ya'ni ayollarga tegishlik masis va farz mahr ajratishlik bo'lmagan vaqtda taloq qilishlikda sizlarga bi ism, ya'ni ism bilan ergashlik tabaati gunohkor bo'lishlik yo'q. Wala mahra va mahram yo'q. Mahram berilmaydi. Fatalliquhunna. Shuning uchun ayollarni taloq qilaveringlar. Au lam tafridu lahunna faridatan mahran, yoki ayollar uchun bir bo'lakni ajratmagan bo'lsalaringiz, faridatan ya'ni bo'lakdan maqsad mahrdir. Va matti'uhunna, ularni foydalantiringlar. A'tuhunna ma yatamatta'na bihi, ya'ni ayollarga ular foydalanadigan narsani beringlar. Alal musi'i al-ghaniyyi minkum, ichlaridagi boylarning zimmasiga qodaruhu, o'zining imkoniyati, imkoniyati boricha ayol kishiga mato bersin. Va alal muqtiri ad-doyiqi ar-rizq, rizqi tor bo'lgan, imkoniyati tor bo'lgan kishining ustiga ham qodaruhu o'zining imkoniyatidir. Yufidannahu la nazara ila qudrati zawjati ila qadari zawjati. Endi bu oyat ifoda qilyaptiki, ayol kishini imkoniyatiga qaralmas ekan, erkak kishining imkoniyatiga qaralar ekan. Mata'an tamti'an bil ma'rufi. Mata' tamti' degan ma'noda, matti'u degan
amirdan maf'ulun mutlaq bo'lib chiqyapti. Bil ma'rufi ma'ruf bilan, ya'ni shariatga ko'ra. Shar'an. Sifatu mata'an. Mata'aning sifati bo'lyapti bu. Bil ma'ruf mata'aniga. Haqqon sifatun saniyatun. Haqqon esa mata'ga ikkinchi sifat bo'lyapti. Au mastarun mu'akkidatun. Yoki bo'lmasam haqqon ta'kidlovchi mastar bo'lyapti. Alal muhsinin al muti'in. Muhsinindan maqsad itoat qiluvchilardir. Haqqon agar mastar bo'lsa qanday bo'ladi? Haqqo haqqon. Ya'ni bu masala haq bo'ldi, muhsinlarning ustiga haq bo'lishlikda degan ma'no kelib chiqadi. Alloh subhanahu va taolo mana bu oyatda yana oilaviy masalalardan bahs qilyapti. Er-xotinning o'rtasidagi muomalalar. Ba'zi ulamolar bu oyatning tafsirida aytadilarki, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam nikohning masalasini qanchalik muhimligi va insonlar doimiy yashashlik niyatida uylanishligi lozimligi, nikoh masalasiga beparvolik qilishlik islomga, Qur'onga, hadisga zid bo'lgan narsaligini aytganda, ba'zi sahobalar mana bunday holatlarda o'ylanib qolishdi. Chunki insonchilik insonning hayotida bo'lishi mumkin. Bir inson zohirda ham, botinda ham faqatgina Qur'on hadisga muvofiq holatda oila quradi. Erkak ham, ayol ham zohirda ham, botinda ham hammasi shariatga muvofiq. Lekin to'y bo'lgan kuni yoki ertasi kuni Allohning qadari bilan bir ixtilof bo'ladi. O'rtaga kirgan ba'zi o'rtadagi odamlarning ba'zi xiyonatlari, yolg'onlari bilinib qoladi. Ya o'zlaridan yoki tashqaridan bo'lgan bir sabablardan ajralishlikka to'g'ri kelib qoladi. Shunday holatda sahobalar o'ylanib qolishdiki, bu gunoh bo'larmikin? Chunki bundan oldingi oyatlarda zikr qildik. Islomda ma'lum bo'lgan narsa, vaqtinchalik uylanishlik joiz emas. Doimiy yashab qolishlik niyatida uylanishlik kerak. Alloh taolo shuni gunoh bo'lmasligini bayon qilyapti. La junaha alaykum. Sizlarga gunoh bo'lmaydi, deyapti. Siz zohirda ham, botinda ham shariatga itoat qilgan holatingizda hech kutilmaganda oila buzilishligi kerak bo'lib qoldi, taloq qilinadigan kerak bo'lib holat bo'lib qoldi, unda taloq qilsalaringiz gunoh bo'lmaydi. Erkakka ham gunoh bo'lmaydi, xotinga ham gunoh bo'lmaydi. Yuqoridagi masallarda ko'rganlaringizdek, ba'zan bu erkak tarafidan bo'lishi mumkin. Erkak ayolni masalan yoqtirmay qoldi yoki ba'zi sifatlar unga yoqmay qoldi, ba'zi amallar yoqmay qoldi. Taloqqa yuz keldi. Sabr qilishlikda imkoni yo'q. Shunday holatdagi shariat izn beradigan holatda taloq qilsin gunohkor bo'lmaydi. Yoki ayol kishi tarafidan bo'ldi, masalan, erkakni hech yoqtirmayapti. Birdaniga fikri o'zgardi yoki qalbi o'zgarib qoldi. Hech qanday e'tirozi yo'q. Masalan, yuqoridagi hadislarda o'qiganimizdek. Erkak hech qaragisi ham kelmayapti. Nihoyatda yomon bir holat. Sabr qilishdi 1-2 kun. Namoz o'qishdi, duo qilishdi, lekin holati o'zgarmayapti. Shunda xotin taloqini talab qilyapti. Qarang, jimodan oldin. Har xil holatlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo buni to'g'risida mana bu oyatni nozil qilyapti. Endi albatta bunday holatlar kamdan kam uchraydigan narsa. Jimodan oldin, ya'ni er-xotin qo'shilishligidan oldin, hali mahrlar belgilanishdan oldin taloq qilinishligi kamdan kam bo'ladigan narsa. Insonlarning hayotida kamdan kam bo'lsa ham Alloh taolo oyat nozil qilyapti. Bu nimani ko'rsatadi? Nikoh masalasi, taloq masalasi, oila masalasi Allohning huzurida nihoyatda muhim masala ekanligini ko'rsatadi. Bo'lmasam bilasiz, Qur'on ko'pincha qoida-yu kulliya to'g'risida bahs qiladi. Bunday tafsilotlarga kirmaydi ko'pincha. Xususan nodiran bo'ladigan, kam uchraydigan hodisalarga kirmaydi Qur'on. Lekin bu masalada kiryaptimi? Qarang, ba'zan uchraydigan narsa, hali jimodan oldin taloq qilishlik ba'zan uchraydi. Lekin Alloh taolo shuni bayon qilyapti, oyat nozil qilyapti, demakki, oilaviy masala Allohning huzurida eng muhim masalalardandir. Er-xotinning o'rtasidagi haqlar, nikoh taloq masalalari nihoyatda muhim masaladir. Albatta ajdodlarimiz Qur'on hadisdan olgan tarbiyaga ko'ra bu masalaning muhimligini bilar edi. Har kim o'zini oilasiga nihoyatda ahamiyat berar edi. Er-xotin bir-birini haqqiga ahamiyat berishar edi. Haqqini ado qilishlikka harakat qilishar edi. Lekin oxirgi vaqtlarda Yevropadan, Amerikadan, Rusiyadan kelgan
küfür bir madaniyat deyilgan jaholat insonlarning fitratini buzib, hozirgi vaqtdagi musulmonlar og'zida qanchalik da'vo qilsa qilsin, oilasiga qarasangiz, mana bu ahkomlarni ko'rmaysiz. Oila islomiy oila emas, er-xotinlar ham bir-birining haqqini hech rioya qilmagan holatda ekanligini ko'rasiz. Lekin bu narsalar shuncha oyatlarga xilof bo'lyapti. Alloh taolo oyat nozil qilgan masallarga bizni bunchalik beparvolik qilishligimiz Allohning g'azabiga sababchi bo'ladigan narsadir. Alloh aytayapti, o'shanday holatlarda, uzrli holatlarda agar ayollarni taloq qilsalaringiz jimo qilishlikdan oldin sizlarga gunoh yo'q, deyapti. Taloq zotan shunday uzrli yoki majburiyat yo imkoni bo'lmagan, bir-birining haqqini ado qila olmaydigan holatda er-xotin, erkak va xotin bir-biriga zulm qilmasdan shariy holatda uzoqlashsin deb mashru bo'lgan narsadir. Shariatda qo'yilgan qonundir bu. Ma'lam tamassuhunna, masundan maqsad jimodir. Mana Suyuti ham ishora qildi. Butun tafsirlarda ulamolar zikr qiladiki, maqsad jimo. Lekin Alloh taolo jimoni masun kalimasi bilan aytayaptiki, bizga odobni o'rgatyapti. Demak, bu masalalarda biz iloji boricha kinoya kalimalar bilan, istiora kalimalar bilan aytishligimiz kerak. Lekin aytishimiz kerak. Qani ikkita masala ma'lum bo'lyapti. Birinchidan, bu masalalar bayon qilinadi. Bu masalalarni aytgani uyalamiz, aytolmaymiz. Yoki bu xususiy masalalar, har bitta insonga bittadan aytamiz qulog'iga shivirlab, deydigan masala emas. Bu Qur'ondan nozil bo'lyapti. Qorilar ovozini baland qilib o'qiyapti. Namozlarni o'qiyapti. Qarang, qiroat qilinyapti, ibodat qilinadigan masalalar bular. Shuning uchun ochiq aytilinadi bu masalalar. Lekin kinoya kalimalar aytiladi. Mana shu narsaga diqqat qilinglar. Ba'zi insonlar bu masalalarni ochiq gapiradi, masalan, ko'chadagi johil bolalarni tilida gapiradi, u ham to'g'ri emas, adabsizlik. Ba'zilar bo'lsa hech gapirmaydi, bu masalalarga hech kirmaydi. Yaxshi emas bu masalaga kirishlik, adabsizlik dedi, u ham to'g'ri. To'g'risi nima? Bu masalalar ochiq aytiladi, bayon qilinadi, lekin odobli bir shaklda, odobli bir uslubda. Alloh taolo jimo degan ma'noni massun, tegmoq degan deb tushuntiryapti. Aw tafridu lahunna faridatan yoki ayollarga mahrni ajratishdan oldin. Tafridu hozir tamassuga ma'tuf bo'lyapti aw bilan. Bu yerda maqsad mahr. Mahr farzdir. Ayol kishiga mahr berilishligi farz. Unga ixtilof yo'q. Mahrni nimaligi to'g'risida ixtilof bor. Hanafilar aytadiki, mahr moddiy narsa bo'lishlik kerak deydi. Lekin jumhur moddiy bo'lsa ham, ma'naviy bo'lsa ham bo'laveradi deydi. U boshqa masala. Lekin mahrni o'zi baribir bo'lishlik kerak, farz. Ayol kishining haqqidir mahr. O'sha mahrning farzligiga ishora qilib, Alloh taolo au tafridu lahunna faridatan deyapti. Qarang, fardun namoz farz deymiz-ku, ayni kalima. Ayollarga mahrni farz qilishlikdan oldin deyapti. Fardunning lug'atdagi ma'nosi ham ishlatilyapti bu yerda. Lug'atdagi ma'nosi qat'un degani. Aw taqta'u lahunna qat'an yoki qati'atan. Ayollariga o'zining hissasini kesib ajratishdan oldin degan ma'noda. Fardun qat'un degani. Mahrni ajratishlik masalasi va mahrni farzligi mana shu yerdan ma'lum bo'lyapti. Hali keyingi oyatlarda ham keladi. Shunday holatda taloq qilsalaringiz gunoh yo'q, deyaptimi? Demakki, mahr farzu, yana ko'pchilik avomni bilmagan masalasi bor bu yerda. Mahr farz, lekin nikohda zikr qilinishiga farz emas. Ijobi qabul bo'lyapti turganda zikr bo'lishligi shart emas. Bir kuni bir yerda nikoh bog'ladik. Shu turk birodarlardan edi. Qiz tarafdan so'radik. Qabul qildingizmi? Qabul qildik dedi. Erkak tarafdan so'radik. Qabul qildingizmi? Qabul qildik. Xutba o'qildi, duo qilindi, bitti nikoh. Nikoh bitib, keyin shirinliklar olib kelishdi, yeb o'tirdik. Kuyov taraf birdaniga qoshlari uchib
Aytdi, mahrni unutibsiz-ku dedi. Nikohda mahrni so'ramadingiz-ku. Mahr berdingmi, qancha berding deb so'ramadingiz-ku. Dedim, aytdi, meni ham esimdan chiqibdi dedim-da, mayli zarari yo'q. Sen zararı yok mu deyiz? Yok zararı. Bizi adatımızda illaki aytilmedi mahir. Soraladı ve aytilmedi. Keyin yigit aytadı ki ama yaxşı buldu deyiz. Bu olsam köp soru varsa kıynalıp kalardık deyiz. Bazen nikah vaxtı ayarlar köp soru varadı. 10.000 dolar, 15.000 dolarlık altın soru varadı. Bizden ki köpçülüğü de aldı da üyelerimiz yoktu yani. Nikah geçe kelindi. Endi qaytish yo'q. Nima bo'lsa bo'lsin deb keyin zimmaga olamiz. Shunday hazillashib qo'ydi. Hazili tagida haqiqat bor. Chunki boshqa bir yerda shunday nikoh qilyapmiz yana turklarda kelin kelib o'tiribdi. Shu mahr masalasi keldi. Qancha bo'ldi mahr? Kiyov aytdi faloncha dedi, qiz daryo turasi dedi. Faloncha deyding-ku. Qizda aytganing anchagina, balani aytganini 2 barobariga yaqin. Keyin bola aytdi, tamam tamam dedi. Mayli mayli. Bu olsa başka çaresi yok. Bu diye hala. Tam bakarak durup diyor. Nikah böyle yaptı. Nikahda mahirde zikir kıyan yakşı. Ya şimdi nikahdan aldın mahir kelişilgeni yakşı. Asıl bu. Lekin unuttu. Esiden çıktı. Ya ki bilmep diyken. Nikah bağlandı mı? Bağlanıp git uğradı mahir. Şimdi nikah bağlanıp git uğradı. Lekin mahir sakıt bu mıydı? Allah ayeti yap şunu. Cima kılıçtan aldın ve ayarlarına mahir acilatçıdan aldın talak kısalarız diye yaptıkların. Talak kaçan buladı, nikahı bar boygen adamda talak buladı. Demek ki mahir acilatçıdan aldın nikah kısa nikahı bağlan uğrarken. Mahir dozu farz, peki nikahının şartımez. Mahir bu mesela nikah bu medigen gap yok. Mahirde aldığından gelişmeyen bursa kiyin gelişseyen bul uğradı. Ya ki kelişmesden acilese, onu halatlarını Allah-u Teala bayan kılıp veriyor. Karin, ayalının hakkı, irhatının hakları şu derecede muhim ki, bizi zamanda en paymal kılınca hak bu, lakin şu derecede muhim ki Allah-u Teala bitti bitti etip veriyor. Eğer mahirlerini etmeyen bu seleriz, وَمَتِّعُهُنَّ Ayallarını faydalandırırlar diyor. Cimakı megenliğiniz için, mahirli gepleşme geldiğiniz için ayolga mahir vermeyesiz. Ama şunu diyeyim ki doğurmasın. Yani ortada bari bir kendidir bir marasım buldu, üyleniş buldu. Kız geldi şu yeri geçe. Yaşadı. Ne saat mi, ya ki ne gün mü? Yaşadı. Onu kuru, cünet var beyler. Yaşamaz. İslam'a yaraşmaydı bu. Şunun için faydalandırırlar da yaptı. Karın İslam'da güzelliğini. Allah Teala ayol kişini qanchalik himoya qilyapti. Mahr berilmaydi to'g'ri, lekin foydalantiringlar. Nima beramiz endi foydalantirganda desiz, er ikki xil holatda bo'ladi. Ya boy bo'ladi, ya kambag'al bo'ladi. Boy bo'lsa, boy o'zining imkoniyatiga qarab ko'proq bersin. Kambag'al bo'lsa, kambag'al o'zining imkoniyatiga qarab u ozroq bergan bo'ladi. Ya'ni o'zini imkoniyatini ozin emas, imkoniyatini yaxshisini beradi-yu. Lekin boyga nisbatan uniki oz bo'ladi. Alloh taolo shart qilmadi. Masalan, uy berasizlar demadi. Yo xodim berasizlar demadi. Libos berasizlar demadi. Mutlaq qilib aytdi. Imkoniyati bor odam imkoniyatiga qarab bersin. Ya'ni boy odamlar kambag'allar imkoniyatiga qarab bersin, deyapti. Sizga havola qilyapti buni. Sizning saxovatingizga, sizning axloqingizga havola qilyapti buni. Lekin qarin mata'an bil ma'rufi. Bu ma'ruf bilan bo'lsin bu mata. Foydalantirishlik shariatga muvofiq bo'lsin. Ozgina narsa berib qo'ymang. Masalan, Alloh taolam mutlaq aytib turgan bir tapchiga berib qo'ysam bo'ladi deming. Yoki bir ro'mol berib qo'ysam bo'ladi-da. Yo bo'lmaydi ular. Shariatga ko'ra bo'lishlik kerak. Eng kamida bir qator libos bo'lishlik kerak. Ro'mol, ko'ylagi, hijobi eng kamida shunday bo'lishlik kerak. Nihoyatda kambag'al bo'lsangiz, bu boshqa masala. Qarang, Alloh taolo buni matti'uhunna degan buyruqdan keyin mata'an deb ta'kidlayapti buni. Beringlar, foydalantiringlar, foyda bilan foydalantiringlar, deyapti. Va yana bil ma'ruf deb sifatlayapti matoni. Bu beradigan foydalaringiz ma'ruf bo'lsin, chiroyli bo'lsin, go'zal bo'lsin, deyapti. Ular hammasi ta'kid.
Bular hammasi ayolning haqqini himoya qilishlik. Yana aytadiki, haqqon alal muhsinin, muhsinlarga haq bo'lgan mato deyapti. Ya'ni siz agar muhsin bo'lish xohlasangiz, siz muhsinmisiz? Agar muhsin bo'lsangiz, sizning zimmangizda haq deyapti Alloh taolo. Sizning zimmangizdagi haq bo'lgan matodir bu deyapti. Qarang, zimmangizda sobit bo'lgan masala bu deyapti. Haqqonni endi matoga sifat qilganimizda shunday tarjima bo'ladi. Lekin haqqonni mastar qiladigan bo'lsak, unda haqqo haqqon alal muhsinin. Mato muhsinlarning zimmasida haq bo'lishlikda sobit bo'ldi deyapti. Qarang, unda ta'kidlayapti. Unda yana ham quvvatli bo'ladi. Hukmi to'g'risida ixtiloflar bor. Shu ixtilofli masallarni men Ibn Kasirdan o'qib beraman, tafsirdan. Dalillik bo'lsin. Chunki nozik masalalar va bu masallarga men qasdan turyapman, sal dalillarni tafsirlardan o'qib beryapman, kengroq kiryapmanki odamlar bilsin buni masalasini. Masalan, men boshqa oyatlarga o'xshab, oyatni o'zidan o'qib xulosasini aytib, ahkomlarni zikr qilib ketaveraman. Ammo eshituvchilar shu vaqtgacha oila masalalarida, er-xotin masalalarida g'aflatda qanday bo'lgan bo'lsa, yana shunday g'aflatda davom etmasin deb men kengroq qilyapman darslarni. Bu yerda shu matoning hukmi va miqdoriga kirishdan oldin ma'lam tamassuhunnada bir ixtilof bor, uni bayon qilaylik. Jimoni Alloh taolo kinoya kalimasi bilan zikr qildi. Ya'ni jimodan oldin taloq qilishlik ikki xil bo'ladi. Ijobi qabul nikoh bog'landi. Keyin er-xotin o'sha majlisdan turdi-yu, bir yerga kelisha olmadi. Masalan, er o'zining ishi bilan mashg'ul bo'ldi, xotin o'zining ishi bilan mashg'ul bo'ldi, jimodan oldin taloq qildi. Bu bitta surat. Bunga hech qanday ixtilof yo'q, ayni oyatga to'g'ri keladi. Yana bitta surat borki, nikoh bog'langandan keyin er-xotinni o'zlariga ajratilgan xonaga kirgizildi. Ular xonaga kirdi. Yolg'iz o'tirishibdi. Hech qanday uzr yo'q ularni jimodan man qiladigan. Buni xilvai sahiha deyiladi. Sahih bir xilvat bor. Hech kim yo'q. Endi shu holatdan masalan, o'sha yerda yarim soat yoki bir soat o'tirishdi-da chiqdi. Jimo qilmadi. Taloq qilsa nima bo'ladi? Ayni hukmmi yo hukmi boshqami? Degan ixtiloflar bor. Ba'zilar aytadiki, bu ham jimo qilmaganda hukmida. Bunga mato beriladi deydi ba'zi ulamolar. Ba'zilar aytadiki, yo'q, bu jimo qilganda hukmida bu. Chunki jimo qilishligi uchun imkoniyat bo'ldi, u jimo qilmadi. Shuning uchun u mahr beradi deydi. Mato kifoya qilmaydi deydi, mahr berish kerak deydi. Ixtiloflar bor. Ikkala qavlda ham ulamolar, ya'ni oyatning zohiridan oladi. Hozir ulamolarning fikrini ham ko'rasizlar. Alloh taolaga agar tegmagan bo'lsa deyapti-ku deydi. Masalan, ular xilvatda o'tirishdi, ammo tegmadi. Shuning uchun unga mato berilishlik kerak deydi. Ba'zilar aytadiki, shu tegishlik deganda faqatgina jimo tushunilmaydi. O'sha alohida xonaga kirishdimi, u tegkanda hukmida bo'ladi u. Ba'zi hadislardan dalil keltirishadi. Kimiki bir ayolni masalan ro'molini ochsa yoki avratiga qarasa, o'sha yolg'iz holatda qolib, lekin jimo qilmagan bo'lsa ham u mahr berish kerak degan hadislar bor. Lekin bu hadislar zaif hadislar. Qani ulamolarning fikrini ko'raylik. Ibn Kasir tafsirda aytayaptiki, mahr belgilanmagan xotin mana jimodan oldin taloq qilindi deganda u ayolni mufavvida deb atayaptilar. Mufavvida. Nima degani? Ba'zi ayollar bor, tavozu qiladi. Aytadiki, men Alloh rizosi uchun mahr talab qilmasdan deydi. Yoki mahr berishlaringizdan mumkinu, men shart qilmayman, deydi, tavozu qiladi. Yetarki shu nikoh bo'lsin. Chunki hadislarda kelgan ayollarning eng yaxshisi shu nikohi, mahri, to'yi oson bo'lgani. Men o'sha hadisga ko'ra eng yaxshi ayol bo'ladi degan maqsadda mahr talab qilmaydi, u masalaga kirmaydi. Ya'ni ishini topshiryapti. O'zlaringiz bilasizlar, deyapti. Ibn Kasir masalaga bu tarafdan kelyapti. Qani shunday holatlar ham bor ba'zan. Endi bu ayol shunchalik tavozu qilib yaqinlashgandan keyin o'rtaga taloq tushsa, qalbi sinadi albatta uni. Men bunchalik yaxshi niyatda keldim, ammo oqibati yomon bo'ldi. Shuning uchun Ibn Kasir aytayaptiki, qalbi sinmasligi uchun, shu ayolni qalbini ko'tarishligi uchun, xursand qilishligi uchun mato berishlik kerak, deyapti.
Mana ulamolarning fikrlari Ibn Abbosdan bir rivoyat bor. Mut'atu talaq a'lahu al-khadim. Taloqning mut'asi eng balanti xizmatkordir. O'sha taloq qilgan ayolingizga bir xizmatkor berishligingiz kerak. Oldingi zamonlarda bo'lardi-ku. Qul ya'ni. Bizning zamonimizda ham aytishingiz mumkin, masalan, seni xizmatingni bir ayol kishi qilsin, shuni pulini men beraman. Deyishingiz mumkin. Va unga kuchi yetmagan odam kumush bersin deyapti. Unga ham kuchi yetmagan odam libos bersin deyapti. O'sha namoz o'qisa bo'ladigan darajada libosi, ro'moli, ko'ylagi, hijobi bo'lsin. Ibn Abbosdan boshqa rivoyatda kelyaptiki, imkoniyati ko'p odam xizmatkor bersin deyapti. Imkoniyati qiyin bo'lgan odam uchta libos bersin deyapti. Shurayh mashhur qozilardan bu kishi aytarkanlarki, 500 dirham bersin derkanlar. 500 dirham. 200 dirhamga zakat vojib bo'ladi. 500 dirhamiz 1000 dollardan oshiqcha bo'ladi. Hasan bin Ali, Ali Rahun o'g'illari ayollarni taloq qilganlarda 10 ming dirham berdilar. 10 ming dirham. Bu katta pul ketadi bu. Husayn bin Ali o'sha ayoliga, taloq qilgan ayoliga 10 ming dirham berganda ayol aytgan ekanki, ya'ni seni muqobilingda bu nihoyatda oz bu degan ekan. Ya'ni bu pul kerak emas-da, sen bilan birga yashaganimizda degan ekan. Mutani hukmi to'g'risida mana ulamolar ixtilof qildi deyaptilar. Bir necha qavullar bor. Birinchisi, butun taloq qilingan xotinlarga mut'a vojib turadigan qavl. Chunki keyingi oyatda keladi, 241-oyatda valil mutallaqoti mata'un bil ma'rufi haqqan alal muttaqin. Taloq qilinuvchi xotinlarga ma'ruf bilan mato bordir, taqvodorlarning zimmasiga haq bo'lishlikda degan oyatga ko'ra butun taloq qilingan xotinlarga mato berilsin deyiladi. Bu bir qavl. Ba'zi ulamolarning qavli. Bu Said bin Jubayr, Abul Aliya, Hasan al-Basriyni, Imom Shofiyni qavllaridan bittasi bu. Ikkinchisi esa, ikkinchi qavl, shu jimodan oldin taloq qilingan ayolgagina vojib bo'ladi. Jimodan oldin va o'sha mahri belgilanishligidan oldin taloq qilingan xotingagina mut'a vojib bo'ladi. Bu jumhurning qavli. Boshqa uchala mazhab, Imom Shofiydan ham bir qavl bor. Ulamolarning qavli mana shudir. Yana bitta qavl bor. Jimodan oldin taloq qilingan va mahri ham belgilangan bo'lsa ham degan qavl bor. Lekin u mardud qavl albatta. Ba'zi aytadiki, butun ulamolarga mustahab deydi. Jumhurning qavli ali o'rtadagi qavl. Ya'ni o'sha jimodan oldin va mahr belgilanishdan oldin taloq qilingan ayollarga mut'a berishlik vojib. Qolgan butun taloq qilingan ayollarga mato mut'a berishligi mustahabdir. Shu ixtiloflarga ko'ra ulamolar qozilarda masalasida aytishadiki, bir erkak agar ayoliga mato bermasa, shu mut'ani bermasa, unga qanday jazo beriladi? Agar siz buni vojib desiz, qamab yoki boshqa og'ir jazolar bersa bo'ladi. Mustahab desa, unda og'ir jazo berilmaydi. Yoki qozi olib berishi mumkin. Shundan molini majbur olib ayol kishiga berishi mumkin. Jumhurdu qavli demakki vojibligi. Haqqon alal muhsininda ulamolar aytadiki, mana muhsinlarning ustiga haq bo'lyapti bu degani, bu ham vojib deb ifoda qilyapti deydi. 237-oyat. Va in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna va qad faradtum lahunna faridatan. فَنِسْهُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَأَنْ تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَلَا تَنْسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Va agar ayollarni jimo qilishlikdan oldin taloq qilsalaringiz va holanki ularga mahrda bir bo'lak ajratgan bo'lsalaringiz, unda ajratganlaringizning yarimi bordir. Lekin ayollar kechirsalar yoki nikohning bog'i qo'lida bo'lgan odam kechirsa, u mustasno. Va kechirishliklaringiz taqvoga yaqinroqdir. Va o'rtalaringizdagi fazlni, yaxshilikni unutmanglar. Albatta Alloh taolo qilyap turgan amallaringizni ko'rib turuvchidir. Mana bu ikkinchi surat bo'lyapti. Suyuti aytyaptilarki, va in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna va qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum yajibu lahunna va yaj'u lakum an nisf.
Şu cuma kılıçtan aldın talak kısalarız diye yaptı Allah Ta'ala. Ve onlarca mahirini acizetken bu salarız. Acizetkenlerizi yarımı. Ayarları yarımını dedi. Yarımı uzlarca kaytardı. Mesela 400 dolar degen bu siz 200 dolardı. Biraz ayol kişiye 200 dolar vermezsiniz. 1000 dolar degen bu siz 500 dolar biraz halas. İlla lakin en ya'funa ay az-zawjatu feyetruknahu. Lekin ayollar keçirseler, yani hatunlar ve terkseler, yani ayol kişi ise ki, mali men şu 500 dolarda almayman dese. Kereymezse. O başka mesele. Ev ya'fu allazi biyedihi uqdatun nikah ve huve az-zawju. Ve nikah bağı kolada bulgen kişi, yani er keçirse, feyetruku laha al-kulla. Yani hamasını berse, erkek etse ki, mali oşa, atilinge 1000 dolarda veremen dese. Bu buluşu mümkün. وعن ابن عباس ابن عباس رواقنا ذكي الولي إذا كانت محجورة فلا حرج في ذلك نكاح قلودة بوغن كشي غلي ديابت اگر ايال محجورة بوسا تصرفتن منقلنجن بوسا شند غليس بو مسألة ارلش لگن زرار يوخ ديابت وان تعفو مبتداون خبره اقرب للتقوى كترس لگلرنجز منا بو فيل ان بلن مستر an mastariye bilan mastar ta'vilida bo'lib mubtado bo'lyapti. Xabar esa aqrabul littaqva, kechirishlaringiz taqvoga yaqinroqdir. Va la tansavul fadla baynakum ay ayatafaddala ba'dukum ala ba'din. Ba'zilaringiz ba'zilaringizga yaxshilik qilishlikni o'rtalaringizda unutmanglar. Innalloha bima ta'maluna basirun, albatta Alloh taolo qilayotgan amallaringizni ko'ruvchidir. Fayujazikum bihi, o'sha amallaringizga qarab Alloh taolo sizlarga jazo beradi. Mükafat beradi. Mana yuqoridagi oyatning davomida yuqoridagi holatning ikkinchi surati. Agar ayollarni taloq qilsalaringiz jimodan oldin deyapti. Va ularga mahrni belgilagan bo'lsalaringiz. Yuqoridagini boshqa bir surati. O'sha nikohdan oldin yoki nikoh vaqtida kelishilyapti. Ayol kishiga masalan 1000 dollar mahr beriladi deyildi. Hamma taraf rozi bo'ldi. Keyin jimodan oldin taloq qilinsa Alloh taolo aytibdiki, o'sha belgilangan mahrlaringizni yarmini berasizlar deyapti. Agar jimo qilinsa, hammasi beriladi. Jimo qilinsa, mahrda hammasi 1000 dollar beriladi, lekin agar jimo qilinmasa, unda yarmi beriladi. Bu ixtilofsiz butun ulamolarning qavli bu. Chunki oyatda mana zohiran kelyapti. Hech kim buni o'zgartira olmaydi. Nimaga yarim berilyapti? Chunki masalan, jimo qilinmadi. Nimaga yarim berilyapti? Chunki va'dalashildi. Qani erkakda ham, ayolda ham haqqini Alloh taolo e'tiborga olyapti. Bu farz bu. Hech kim buni o'zgartira olmaydi. Xotin ham o'zgartira olmaydi, erkak ham. Erkak ozroq beraman deya olmaydi, xotin ko'proq olaman deya olmaydi. Haqqi yo'q. Desa gunohkor bo'ladi. Qarang, Alloh taolo qanchalik ahamiyat beryapti. Illa ayafuna. Lekin ayollar kechirsalar. Ayafunani ba'zilar rijol deb, erkaklar deydi, noto'g'ri. Nimaga? Chunki an bu yerda mastariyadir. Mastariya an kelgandan keyin bilasizlar, i'rob nunlari tushib ketadi. Ayafunada nun tushmadimi? Demakki, jam muannasning zamiri bo'lgan nun ekan bu. I'rob nun emas, balki zamir bo'lgan nundir. Masalan, yansurnaga o'xshab, yaktubnaga o'xshab. Shunda ma'lum bo'lyapti, bular ayollardir. Ayollar kechirsa bu boshqa masala. Ayol kishi aytdiki, o'sha 500 dollarni bermay qo'yavering. Mayli sizga qolsin. Alloh yo'liga ishlatasiz. Zaten sabken tükeniz Allah diyorlar ki işte tersi yürüse başka mesele. Kalın kançalı gözellikle acilaşlığı da Allah Teala kürset yaptı. Ayol kişi keçirse başka mesele. O mesele yaptı. Ev yafu allazi biyedihi uqdatun nikah. Ya ki nikah uqdası, bağı, kolu da bugün kişi keçirse bu başka mesele. Erkek kişi etse ki maloşe 500 dolardı mı amimen etininge 1000 dolardı hemesini veremen dese. Buni ham zarari yo'q deyapti Alloh taolo. Bo'laveradi deyapti. Ixtiyor sizlarda deyapti. Qarang, avvaliga ixtiyor beryapti. Va shu bilan Alloh taolo eng go'zal holatda ajrashlikka buyuryapti. Qarang, bir-biringizga ehson qilgan holatda, yaxshilik qilgan holatda ajrashinglar deyapti. Bir-biringizga tuhmat qilgan holatda, so'kkan holatda, ayblaringizni ochgan holatda, haqorat qilgan holatda, g'ibat qilgan holatda emas. Mana bunda yaxshilik qilgan holatda ajralinglar deyapti. Ba'zilar uqdatun nikah, nikoh bog'i qo'lida bo'lgan kishi ayolning valisi deyishadi. Masalan, ayol kichkina qiz bo'lsa,
hali balog'atga yetmagan yoki bo'lmasa mahjura bo'lsa, mahjurni masallasini bilasizlar, agar safih bo'lsa yoki boshqa bir uzrlar bo'lsa, unda valisi uni boshqaradi. Vali qiz tarafidan qizni mahrini kechirib olsa bo'ladi degan qavullar bor. Agar qiz mahjura bo'lsa, ya'ni tasarrufdan man qilingan bo'lsa, bu tafsir to'g'ri. Ba'zi ulamolar esa qiz tasarrufdan man qilinmagan bo'lsa ham, ya'ni hamma ishni bemalol o'zi qila oladigan vaqtda ham valisiga izn beradi, jumhur buni rad qilishadi. Jumhur aytadiki, vali bu ishni qila olmaydi, chunki mahr qizning, ayolning haqqidir. Masalan, ayolni dadasi yoki akalari shu mahrini olma, dishga haqqi yo'q. Ha, bir tavsiya qilishi mumkin. Qizim, shu mahrini olmay qo'yavermaysanmi? Shu 500 dollarni shunga sadaqa qil, ehson qil, deb bir nasihat qilishi, tavsiya qilishi mumkin, ammo buyruq qila olmaydi. Chunki u mahr ayol kishining moli, uni mulkidir. Qarang, ota-onasi aralashmayapti bunga. Aka-ukalar aralashmaydi. Keyin ulamolar aytadiki, biz buni vali deya olmaymiz. Nimaga? Chunki nikohning bog'i valini qo'lida emas. Nikohning bog'i erkakning qo'lida. Bundan ma'lum bo'lyaptiki, taloq qilishlik erkak tarafidan bo'lar ekan. Xotin tarafidan taloq bo'lmas ekan. Ahli sunna va jamoatning fikri shu. Erkak kishi taloq qiladi, xotin kishi taloq qila olmaydi. Xotin kishi taloqini talab qilishi mumkin. Meni taloq qiling deyishi mumkin. Ammo xotin men taloq qildim deya olmaydi. Kafirlarda qonunida esa ikki tarafga izn berishadi ular. Xotin masalan erini taloq qilib yuboradi. Kafirlarda shunday. Yevropaning qonuni, ruslarning qonunlari yoki Amerikaning qonunlari, butun kafirlarning qonunlari shunday. Xotin masalan yashashni xolamadimi, hukumatga boradi, shikoyat qiladi, men bundan ajrashaman deydi. Er qancha ajrashmayman desin, e'tibori yo'q. Xotinning gapiga ko'ra nikohni buzib yuboradi. Lekin bu kofirlar bu qonunlarini musulmonlar yashaydigan diyorlarga ham tatbiq qilgan. Hozir musulmonlar yashab turgan diyorlarda ko'pchiligini qonunlari shunday. Ya'ni zaks deyishadi-ku. O'sha yerda qonuni shunday. Ayol kishi borib shikoyat qilsin. Ular aytmaydiki, o'sha yerda masalan musulmonlar o'tiribdi o'sha mansablarda. U idoralarni musulmonlar boshqaryapti, lekin aytmaydiki, sen ayol kishisan, sen oilani buzalmaysan demaydi. Ya'ni yashagisi kelmayaptimi? Tamam. Yozadi, shunga imzo oting, imzo otadi. Ayol kishining talabiga ko'ra biz nikohni buzdik deb e'lon qilishadi keyin. Lekin Alloh aytayaptiki, nikohning bog'i erkakning qo'lidadir deyapti. Hech kim uni qo'lidan ola olmaydi. Hech kim haqqi yo'q. Faqatgina agar erkak jinni bo'lsa yoki jinni bo'lib qolsa va tuzalmasa, masalan aqli ketib qoldimi, mukallaf emas-ku. Shunda valisi erkakni valisi taloq qilishi mumkin. Shunday holatda. Yoki bo'lmasam, erkak hech qanaqasiga taloq qilmayapti xotinni. Ammo uni zolimligi, fosiqligi ma'lum. Shunda islomiy hukumat qozi tarafidan shuni nikohini fasx qilishlik mumkin, buzishlik mumkin. Yoki yana ba'zi suratlar bor. Erkak zohirda erkak xolos, otiga erkak xolos. Ammo haqiqatda erkak emas. Eri xotin keldi, qoziga shikoyat qildi. Bular fiqhi kitoblarda o'qigansizlar tafsilotlarini. Xotin aytdiki, ishtiroydan beri yashayapmiz. Bu hali ham jimo qilgani yo'q, qila olmayapti jimo. Qozi so'raydi, harakat bormi o'zi? Harakat bor, natija yo'q. Bunda yana 1 yil muhlat beradi qozi. Mana 1 yil yana bir harakat qilinglar. Bo'lmasa keyin er qanchalik taloq qilmayman desa ham, qozi islomiy hukumat bu nikohni fasx qiladi. Nikohni bekor deb e'lon qiladi. Mana bunday suratlar mustasno. Boshqa holatda hech kim bir ayolni nikohini buzalmaydi agar eri taloq qilmasa. Xotin ham buzalmaydi. Butun Amerika, butun Rus havas to'plansin. Qarang, kufrda ojizligini bir nikohni buzalmaydi ular. Havas to'plansin. Butun tanklari, samolyotlari bilan kelsin, bir nikohni buzalmaydi. Sharmanda bo'lib qaytib ketishadi. Islom aytadiki, nikohni buzishlik yoki nikohni qabul qilishda erkakning qo'lida. Biyadihi deyatkarin, hu zamir erkakka ketyapti. Erkak va ayol tarafdan kechirish mumkin degandan keyin Alloh aytayaptiki, va antafu aqrabu littaqva. Kechirishlaringiz taqvoga yaqinroqdir deyapti. Ayolda ham erkakda ham targ'ib beryapti Alloh taolo. Ey ayol deyapti, shu pulni talashib o'tirma deyapti. Sizlar yaxshi niyatda
nikah qilgandilaringiz, yaxshi niyatda oila qurgandilaringiz, shu pulni tortishib o'tirma, kech var, taqvoga yaqinroq deyapti. Savobi ko'p bo'ladi deyapti. Endi savob bo'ladigan bo'lsa, ba'zan shunday bo'ladiki, yaxshi niyatda yaqinlashildi, va'dalar berdi, keyin ma'lum bo'ldi ki, kiyov taraf fosiq. Shuning uchun qiz masalan ajrashyapti. Bunda bermagani yaxshi albatta. Uni bersiz, unga aroq ichadigan bo'lsa, yo harom yo'llarga ishlatadigan bo'lsa, bermang, haqingizni talab qiling. Shu taqvo yo'lga ishlatadigan, Allohning yo'lida ishlatadigan bo'lsa, bersa bo'ladi. Va erkak taraf ham shunday. Erkak taraf ham ko'ryaptiki, ayol solih ayolmi? Va'dalangan pulni bersin. Qancha pulga va'dalashilgan bo'lsa, 1000 dollarga va'dalashildimi? 1000 dollarni hammasini bersin, shu taqvoga yaqinroqdir. Yaxshiroqdir, deyapti Alloh taolo. Uning orqasidan aytayaptiki, "Va la tansawul fadla baynakum." O'rtalaridagi fazl ehsonni unutmanglar. Ya'ni o'rtada sizlar baribir aka-ukasizlar. Innamal mu'minuna ikhva. Mu'minlar aka-ukadir. Siz bu ayol bilan, bu ayol bu erkak bilan uylanmoqchi bo'ldi, bo'lmadi, mana taloq qilinyapti. O'rtalaridagi aka-ukachilik haqlarini unutmanglar. Islomda haqqi bor, iymonda haqqi bor. Bularni unutmanglar. Bir-biringizga zulm qilmanglar, yaxshilik qilinglar, sadaqa bo'ladi, ihson bo'ladi. Biz odamlar bu narsalarni qabul qila olmaydi. Nimaga? Agar shuncha xarajat qildik biz deydi. Kiyov taraf ham 10 ming dollarga yaqin xarajat qilgan, kelin taraf ham 9 ming dollarga yaqin xarajat qilgan. Bu nima bo'ladi? Desa, buni masalasi oson, bekor bo'ladi ular hammasi. Chunki boshidan bekor edi. Islomda yo'q edi bunaqangi narsalar. Kim aytdi sizlarga shuncha xarajat qilinglar deb? Islom man qiladi sizlarni. To'ylarda o'zlari qiyin qilishyapti shunday qilib. Uylanmoqchi bo'lsa, kamida 10 ming dollar kerak. Dedi, shundan qarabsizki, uylanmayapti yoshlar. Erkaklar ham, qizlar ham turmushga chiqilmayapti. Bu narsalar yo'q narsalar. Sahobalar osongina uylanishar edi. Nihoyatda yengil edi. Bu oyatni biz umumiy qilib tafsir qilsak bo'ladi. Va la tansawul fadla baynakum. O'rtalaridagi fazlni unutmanglar degani, ikkita mu'min ixtilofga tushib qoldimi? O'rtalaridagi fazl ehsonni, go'zallikni unutmanglar. Darro bir-biringizga dushman bo'lmanglar. Darro bir-biringizni o'ldiraman demanglar. O'rtadagi haqni unutmanglar, deyapti Alloh taolo. Ya'ni mu'minlarning o'rtasidagi butun ixtilofli holatlar, butun kelishmovchiliklarga shu oyatni dalil qilsiz bo'laveradi. Sizlar ba'zi natijada birodarsizlar. Ashaddiy dushman bo'lib ketmanglar. Bir-biringizga zarar berishga harakat qilmanglar. Yaxshilik qilishga harakat qilinglar. Albatta Alloh taolo qilyapti turgan amallaringizni ko'rib turuvchidir. Alloh taolo bizni ham qo'rqityapti, ham ogohlantiryapti. Agar taloq qilingan xotin cho'ri bo'lsa-chi? Cho'ri bo'lsa jumhurga ko'ra mut'a beriladi, chunki oyat zohiri shuni ko'rsatyapti. Lekin avzoi bilan savriylar mut'a berilmaydi degan ekanlar. Mana ulamolar aytayaptiki, ixtilofu fil xilvati hal taqum maqomat duhul. Xilva kelin-kuyovning holi qolishligi. Duhulning maqomiga turadimi, turmaydimi? Jimo deyiladimi, deyilmaydimi? Agar shu xilva bo'lsa, ayol kishi mahrda hammasiga haqli bo'ladimi? Bo'lmaydimi? Imom Malik aytadiki, "Fazahaba ilal avvali Malik va Shafi fil qadim." Val kufiyun val xulafa roshidun va jumhur ahli ilm. وتجب عندهم ايضا العده امام مالكنين قولي امام شافعينين oldingi fatvosi kufaliklar ya'ni hanafiylar va xulofa roshidun Abu Bakr Umar Usmon Ali ular hammasi aytayaptiki xilva duhulning hukmidadir eri xotin bir yerda yolg'iz qoldimi u jimo qilganda hukmidadir mahrda hammasini berishlik kerak va idda vojib bo'ladi agar er shu holatda o'lib qolsa ayol kishi merosxo'r bo'ladi وقال الشافعي في الجديد لا يجب الا نصف المهر امام الشافعي yangi fatvosida keyingi fatvosida aytiladiki aytadilar ya'ni mahrni yarmini beradi xolos deydi bu jimoni hukmida emas deydi imom shofiy chunki oyatning zohiri shuni ko'rsatyapti deydi va shofiyga ko'ra idda ham vojib bo'lmaydi tabiiyki ba'zi salaf ulamolari ham shu qavlda lekin mana jumhur 4 xalifa ko'rdingizki xilvani jimoning hukmida deydilar Oyatni zohirini ikki taraf ham hujjat qilishadi. Imom Shofiy buni oyatni zohiri
cumhurda sözünü rad qiladi deganligining sababi tamassuhunnani jimo deganligi uchun. Jimodan oldin deyapti Alloh taolo. Ya'ni jimo qilmagan bo'lsalaringiz deyapti. U jimo qilmadi-ku deyapti, yolg'iz qolgani bilan deydi. Hatto Shofiyning bu fatvosiga ko'ra nihoyatda yaqin bo'lishdi. Birga yotdi ham. Ammo jimo qilmagan bo'lsa bo'lmaydi dedi Imom Shofiy. Ya'ni mahada hammasiga xatar bo'lmaydi deydi. Lekin boshqa ulamolar tamassuhunna to'g'ri kinoya bo'lyapti-yu, lekin umumul majoz deydi. O'sha hech yaqinlashmagan bo'lsalaringiz, xilva ham bo'lmagan bo'lsa degan ma'noda. Lekin xilvat bo'lgan bo'lsa jimoning ma'nosidadir deyishadi. Ya'ni ayoliga tegmadim deganda o'sha hamma ma'nosi kirib ketadi. Jimo ham kiradi, uni ushlashlik ham kirib ketadi, o'sha ro'molini yechishlik yo quchoqlashlik, bular hammasi kirib ketaveradi deyishadi. Bular hammasi keyin jimoni hukmida bo'ladi deydi. Jumhurning qavli shu. Hadisdan, ya'ni sahih dalil yo'q, lekin sahobalardan sahih dalillar bor. Alloh taolo mana islomiy bir oilaga, er-xotinning haqlariga bunchalik ahamiyat beryapti. Chunki har bitta oilani tuzalishligi albatta shu oiladagi er-xotinning o'rtasida bo'layotgan turgan bir muhabbat va taqvoga bog'liq. Shaharlar, mamlakatlar, jamiyatlarni tuzalishligi esa shu oilani tuzalishligiga bog'liq. Demak, insonlar jamiyatining tuzalishligi oilalarning tuzalishligiga bog'liq bo'lganligi uchun Alloh taolo bunchalik ahamiyat beryapti. Alloh taolo dunyodagi butun ummat, butun islom ahlining oilalarini, erkak va ayollar hammasini Qur'on hadisiga muvofiq bo'lgan va mana shu oyatlarga mukammal holatda amal qilgan solih qullardan qilsin. Va mana shu oyatlarga mukammal holatda amal qilgan solih qullardan qilsin. Va mana shu oyatlarga mukammal holatda amal qilgan solih qullardan qilsin. Va mana shu